Sizlar ham mana bizani mushugimiz qaytib keldi. Murkasini ismi Murka. Men o'tgan yili man qochirib oldim. O'zi eslaysizmi? Shu o'tgan yili man qochirib oldim. 2024-yil hozir qaytib keldi. Murka, obunachilar bilan salomlashgin. Ana, uxlab qolgan o'xshayapti mushugimiz. Ana qayda. Ismi Murka. Kel. Kis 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 kis. Kelaqa. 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 Qayna do'stlar, bizning mushugimiz Murka edi. Murka. Ha, anaqa o'tgan yili qochirib oldim, eslaysizmi? O'tgan yili men qochirib oldim. Men ana. Kis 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 kis. Kel. Hozir 1 minut. Anaqa do'stlar, ana Murka mashina tagida bitgan olgan qilinglar do'stlar. Mana ana Murka qayda, hozir kelaydi. Bizning mushugimiz Murka 2023-yili 1-oktyabrda kelgan, o'zi-o'zida. Eslaysan? O'shani 2024-yili anaqa 6 oy o'tib, anaqa 2023 2024-yili oktyabrga, aprelgacha 6 oy o'tib, anaqa 6 oy o'tib, anaqa qo'shib olgan o'zi. Kel, Murka. Murka. Kela qo'yinglar. Mana shu mana mashina tegib kelmagan qo'yinglar Murkamizni. Kel, kel. Murka, men obunachilarimga salom berasanmi? Kela qo'yasanim.